Yine Birinchisi hozircha yeganlarimizni ichida eng zo'r. Toshkentdagi mevali мороженое lar. O'tgan gal yeganimiz bilan bir xil. Bir xil. Bir xil. Keyingisi undan ham qiziqarlisi, quritilgan мороженое. Maktabda yeydigan bo'rimiz bor, o'shanga o'xshar ekan. Birga bir мороженое ta'mi, lekin текстура вообще boshqa narsa. Tushunarsiz, qum aralash, tuproq, oyoq kiyim eski, uzr, uzr. The star of the show. Барабанная дробь. Hayotimda bunaqa semiz shokolad ko'rmaganman. Tushunmadingizmi? Shirin, lekin hayotimda hech qachon yeb ko'rmagan narsam emas. Bunaqa типа wow narsa emas, to'g'rimi? Да. Ko'ringanidaqa. Да. Agarda shu video 100 mingta layk yig'sa, bir oy Faridani puliga yashaymiz. Like bosinglar.